masalan balon mashinaga balon olmoqchisizlar balon olishga borganingizda nimaga e'tibor <laughs> berish kerak birinchi o'rinda qanaqa balon olmoqchisizlar shuni aniqlab olinglar qanaqa balon olish niyatingiz bor ya'ni yozga olmoqchimisizlar <laughs> fsi се hamma faslga olmoqchimisizlar <laughs> shuni aniqlab olinglar keyin qanaqa razmerda olmoqchisizlar shuni aniqlab olinglar masalan men o'n besh diskeylar bor diskani almashtirish niyatinglar bo'lmaydigan bo'lsa mana cobaltga ikki yuz beshga oltmish besh qo'yganman bu hmm. buni bitta minus tomoni biru uchga ya'ni bir yarim tezlikga e, kamroq ko'rsatadi ya'ni masalan yetmishta ketyapsizlar bu biru uch ya'ni yetmish biru uch e, tezlikda rеальный bo'ladi o'zi tezligi ровны yetmish bo'lmaydi buni hisobiga radarlarda masalan tezlik ketyopsi yetmishta ketyapman masalan qanaqadir besh yetmishlik tezlik yetmish besh bo'lsa va yetmish beshdan baland bo'lsa adashmasam radar uradi ya'ni shtraf yozadi masalan o'shanda yetmish to'rt yurib qo'ygan bo'lsanglar ham ko'nglinglar sal xavotir olversin o'sha yetmish beshdan tez bo'lgan bo'ladi ya'ni bemalol sizlarni radar ushlaydi o'shaning uchun uch tomonlari bor o'shanisiga e'tibor berish kerak deb o'ylayman yana nima razmerlarni aniq qilib olinglar mana bu razmerlarni aniq qilib olish kerak mana bu qanaqa razmer qo'ymoqchisizlar shuni aniq qilib olinglar keyin yana bitta narsa birinchi o'rinda qayerda ishlab chiqarilgan balon shuni juda ham e'tibor beringlar shu narsaga o'zbekistonnikimi turkiyanikimi koreyskiymi xitoynikimi birinchi o'rinda shuni обязательно kerak deb shu narsasiga e'tibor beringlar e. keyin balonni tepasidan bosib yumshoq qattuqligini ushlab ko'rmanglar chunki moshina <laughs> kelib qoldi tepasidan bosganinglarda yumshoq ko'rinaveradi lekin mana bua asoida yumshoqi beradigan narsa yon mana yoni tomoni bor mana bunaqa mana bunaqa joyi ko'proq bo'lsa mana bunaqa joyi yumshoq bo'lsa balonlar yumshoq bo'ladi chunki bosganinglarda bu narsa emas mana bu narsa yumshoqligini bildiradi shuning uchun mana bu tomoniga e'tibor beringlar yumshoq tepadan bosib ko'rib uh yumshoq balon ekan demanglar git, mana bu yerga yoniga e'tibor beringlar shunaqa narsa mana mana bu to'qson to'rt x turibdi bu to'qson to'rt qancha mana bu katta bo'lsa shuncha razmerni ko'proq bosim ya'ni ko'proq ola oladi moshina mana bu x bo'lsa bu tezligiga javob beradi ya'ni to'qson bir bu shakalasi bor o'zini internetdan ko'rsanglar bo'ladi to'qson bir to'qson to'rt h bo'ladigan bo'lsa x bu ikki yuz o'nga javob beradi ya'ni x ikki yuz o'n tezligigacha bemalol moshinani javob bera oladi to'qson x anaqa to'qson to'rt bu og'irlikka javob beradi maniki olti yuz yetmish to'qson to'rt olti yuz yetmish kilogramgacha bo'ladi mana mana bitta yerda ko'rishinglar mumkin u hozir teskari turibdibu olti yuz yetmish hozir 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 bumi hozir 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 olti yuz yetmish birma ms bu mana bu yerdi ko'rishinglar mumkin m kış s bu qishi qishga qorga to'g'ri keladi yozga anaqaga degani hozir hmm. kilosini hozir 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 mana man bu yerda boya ko'rsatganim man bu yerda ko'rsanglar olti yuz yetmish turibdi shu olti yuz yetmish kilogacha bitta balon javob beradi shunaqa narsa qishda iloji boricha e, davlinani pastroq qilib yurishinglarni maslahat bergan bo'lardim e, masalan biru to'qqizmi biru sakkizmi biru yettimi qilib yursanglar balon qishda e, sirpanishi kamroq bo'ladi ya'ni qancha daвлениyяlar baland bo'ladigan bo'lsa to'rni bosganinglarda tezroq sirpanishi mumkin balon tishigi ham bog'liq bu narsa to'g'ri lekin e, davlina pastroq bo'lsa yerga yaxshiroq yopishib yuradi to'g'ri rasxodilar ozgina ko'proq bo'ladi lekin yerga yopishib yuradi shuni hisobiga sirpanish kamroq bo bo'ladi bu turkiyani petlasmi petlas degan balon ko'rishinglar mumkin mana bu yerda yozib qo'yilgan o'zi petlas balon petlas orqa balon qanaqa turadi hozir shuni ko'ramiz mana ko'rishinglar mumkin orqa balon mana ko'rishinglar mumkin mana mana bunaqaturib tishlari man anaqa balonni tishlari shunaqa turibdi judayam yaxshi qishda endi qishda bemalol anaqa bo'ladinca unaqa muammo bo'lmaydi bemalol yurishimiz mumkin endi yozda qanaqadir ovoz chiqarishi mumkin deyishyapti lekin hali yozda haydab ko'rmadim buni o'shani hisobiga hali bir narsa deyolmayman lekin agar yozda ovoz chiqaradigan bo'lsa yozni o'ziga qanaqa o'zini родной balonini taqib olib yozda yurib buni kuzga qishga bahorga anaqa qilsa bo'ladi yomg'irli kunlarga juda judayam zo'r bu ya'ni sirpanish ehtimoli juda yam past shunaqa do'stlar